Yomg'ir yog'yapti, bolalar. Assalomu alaykum. Привет. How are you? Что надо? Денег? Siz bilan gaplashdik. Какой денег edi? Albatta, fixa bilan. Siz bilan gaplashdik hozir. Aka, Блядь, что такое? Mashina chiqsam bo'ladimi? Piyada yomg'ir yog'yapti. Uy, jannat. Voy, Captiva. Menda ham Captiva bor-da. Xolos. Чё, чё? Надо? Чё, чё, men senga eshakmanmi, чё, чё o'ylaysan? Разговаривать научись. Nima deyapti? Nima deyapti? Gapiring deyapti. Ey, я O'zbekistonda yashayapman. Пошел нахуй, русский язык. Akkaunt olaman deyapsizmi? O'zi Captiva yurganlar chiroyli bo'ladi. Menda ham Captivam bor-da. По-русски говори. Хитойский говорит нахуй. Mana bu qarang. O'zbekistonda menimcha номер 1 bo'lasiz. Bunaqa akkaunt даже bolalarda ham sanoqli. 97 kolleksiya, 98 bo'lishga ozgina qolgan. Mana brigadga O'zbekistonda hech kimda yo'q, prям tushunyapsizmi? Shu akkaunt siz bir bemalol ko'rishingiz mumkin. Voy, chiroyli ekansiz, lekin nechinchi yilsiz? Ты аккаунт пришел продавать? Или Любовь, что? любовь, да? Это моя девушка. Дедушка? Ko'ring, bu bemalol ko'rishingiz, men ham sizni tomosha qilib olaman ozgina. Xullas, yoqdimi? Yoqdi. Siz ham yoqdingiz. Тебе сказал, я понимаю. Я просто разговаривать. Ey, пошёл нахуй. Давай. Qarang, Instagramingizdan kirasiz. Instagramingizga kirgandan keyin bu yerga Javohir Bum qilib поиск yozsangiz, Javohir Bum kelib chiqadi. Подписка bosasiz. А так hamma bossa bo'ladi. А так siz bossangiz alohida deyman. Voy. Keyin birinchi bo'lib подписка bosgandan beri Telegram kanal bor. Telegram kanalga kirib, o'zim Telegram kanalim. Bu yerga bunga ham obuna bo'lib qolasiz. Obuna bo'lib qolasiz. UC ga O'zbekistonning eng arzon UC xizmatimizda Javohir UC bittada yozsangiz сразу javob beradi. Biosiga o'tsangiz, Telegram kanalim, bu yerda akkaunt savdo bor. Falcon akkaunt savdo bitta kirasiz. O'zbekistonning eng arzon akkauntlar, eng qulay narxlarda bemalol olsangiz bo'ladi. Xohlagan akkauntingizni sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz ham yozsangiz bo'ladi. А bu yerda ikkinchi akkaunt savdoyimiz ham bor. Bu yerda kichikroq akkauntlar xohlasangiz, bunga ham yozsangiz bo'ladi. А так 50 dollar, 100 dollar xohlagan akkaunt yozsangiz bo'ladi. Ikkita akkaunt savdoyimiz bor. Ikkalasi ham сразу javob beradi. Bemalol bu ikkalasiga ham obuna bo'lib qo'yasiz. Keyin любой bittasiga Javohir bunchasini beringiz beradi, okey? Boshqa ishlarni o'ldiradi. Девушка очень красавица, ты чисто долбоеб, я похуй. Pulni qanday tashlab berasiz? 18 mingga usul berasizmi? Xohlasa varianti ham bor, variantni olaman sizdan. Yana bitta variantda men borman. Иди, блядь, отсюда. Ey, нахуй. Bo'ldi, bo'ldi. Gaplashamiz.